Bu mahsulotni ko'p iste'mol qilishinglar tarkibdagi fosforning ko'pligi suyak yemilishiga olib keladi. Tarkibda kofein miqdorining ko'pligi yurak urishining tezlashishi va ritmining buzilishiga olib keladi. Tarkibidagi shakar miqdorining ko'pligi sizni fiziologik holatingizni sekinlashtirishga va semirib ketishingizga, ya'ni semizlikka olib keladi. Tarkibidagi aromatizator va rang beruvchi moddalarning ko'pligi sizni tanangizdagi har xil ugri va har xil yomon toshmalar toshishiga olib keladi. Bu mahsulotni juda ham ko'p iste'mol qilishinglar xotira pasayishiga va jigaringiz ishdan chiqishiga olib keladi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar bu mahsulotni? Tez kommentariyada yozib qoldiringlar. Men hozir bunga javob beraman. Yoz payti keldi. Mana yoz, hamma buni mahsulotni iste'mol qilishga shoshiladi va xohlaydi. Bu mahsulot hamma bilgan gazli ichimliklar. Iste'mol qilmanglar demayman. Bilaman, ichkinglar keladi, iste'mol qilginglar keladi. Lekin o'zinglar va sog'lig'inglar va farzandinglar sog'lig'i uchun kamroq miqdorda iste'mol qilishinglar o'zinglar uchun juda ham zarur. Maksimum harakat qilinglar kamroq iste'mol qilishga. Butun organizmingizga shuncha zarar keltiryapti. Sizga shu zararmi, kerakmi? Gazli ichimlik juda ham yaxshi ko'radigan tanishingizga tez tashlab qo'ying. Bu videoni albatta ko'rishi shart. Salomat bo'lasizlar.